Uydan chiqmagan holda soliq deklaratsiyalarini tez va oson topshiring. Jarayon my3.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinetga kirishdan boshlanadi. U yerdan barcha xizmatlar bo'limiga o'tilib, jismoniy shaxslar so'ngra jismoniy shaxsning jami yillik daromadlari to'g'risidagi deklaratsiya tugmasi bosiladi. Ochilgan oyna orqali Soliq kodeksining 393 moddasida keltirilgan daromadlar bo'yicha deklaratsiya topshirish mumkin. Bu daromadlarga mualliflik haqi, grant, foizlar, dividendlar va boshqa mulkiy daromadlar, shuningdek, soliq agentlari bo'lmagan va O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqaridagi manbalardan olingan daromadlar kiradi. Deylik, siz o'zingiz, 26 yoshga to'lmagan turmush o'rtog'ingiz yoki farzandingiz uchun to'langan kontrakt summasidan 12% miqdorida daromad solig'ini qaytarib olish uchun deklaratsiya topshirmoqchisiz. Bunda deklaratsiyani to'ldirish bo'limi bosilganda fuqaroning umumiy ma'lumotlari avtomatik shakllanadi va deklaratsiya turidan jami yillik deklaratsiya hisobot shaklini tanlab, hisobot turi, yil, davr qatorlari to'ldiriladi va saqlash tugmasi bosiladi. Keyingi sahifada foydalanuvchining ish joyi, yillik ish haqi hamda to'langan daromad solig'i summasi to'g'risidagi ma'lumotlar avtomatik shakllanadi. Foydalanuvchi tomonidan asosiy yoki asosiy bo'lmagan ish joyidan biriga belgi qo'yilib, saqlash, so'ngra keyingi tugmasi bosiladi. Navbatdagi jarayonda hisobot shakllaridan soliq imtiyozlari bo'limi tanlanib, imtiyoz turi qatoridan soliq solinmaydigan daromadlar tanlanadi. Imtiyozlar toifalari bo'limidan 16-band belgilanadi. Ma'lumot uchun, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qilingan to'lovlardan daromad solig'ini qaytarib olish uchun 16-2-band, ipoteka kreditiga to'langan mablag'lardan daromad solig'ini qaytarib olish uchun esa 16-4-band tanlanadi. Keyingi qatorga talabaning 14 ta raqamdan iborat identifikatsiya raqami kiritilganda, uning familiya ism-sharifi, tug'ilgan sanasi, ta'lim olayotgan o'quv yurti, fakulteti, ta'lim shakli va bosqichi to'g'risidagi ma'lumotlar avtomatik shakllanadi. So'ngra o'quv yurtining identifikatsiya raqami, nomi, shartnoma raqami va sanasi, shuningdek kontrakt uchun yo'naltirilgan summa tegishli qatorlarga kiritiladi. Shundan so'ng faylni yuklash tugmasi orqali kontrakt to'lovi kvitansiyalari, shartnoma va boshqa tegishli hujjatlar biriktirilib, deklaratsiyani saqlash tugmasi orqali keyingi bosqichga o'tiladi. Navbatdagi bosqichda daromad solig'i hisob-kitobi bo'limiga o'tilganda, soliq to'lovchiga qaytariladigan daromad solig'i miqdori pastki qatorda avtomatik paydo bo'ladi. Ma'lumotlarning to'g'riligiga ishonch hosil qilingach, jo'natish tugmasi bosiladi. Deklaratsiya topshirish jarayoni yakunlandi. Endi kontrakt uchun to'langan summadan daromad solig'ini qaytarib olish uchun soliq organiga elektron ariza yuborish lozim. Buning uchun my.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinetga kirib, jismoniy shaxslarning ortiqcha to'langan soliq summalarini qaytarish elektron xizmati tanlanadi. Ochilgan oynadagi qatorlarga so'ralgan ma'lumotlar hamda bank plastik kartasi ma'lumotlari kiritilib, jo'natish tugmasi bosiladi. Ariza yuborilgach, hujjatlarda kamchiliklar yoki boshqa soliq turidan qarzdorlik bo'lmasa, belgilangan daromad solig'i summasi 15 kun ichida jismoniy shaxsning bank plastik kartasiga qaytariladi. Unutmang, Soliq kodeksining 81 moddasiga asosan deklaratsiyada ko'rsatilgan ma'lumotlarning to'g'riligi uchun javobgarlik soliq to'lovchining zimmasiga yuklatiladi.